dedi yaptı. Yeşkemede. İltimas, sıkıran köprüsüz. Ablacan, şakarsın, şakar. Bir Pratap Singh. Of, gece siyam, tinçli yoga. Mana bu nima? Bu mu pişirik? Nima desem ekan, xohlasang go'sht solib pişirasan, xohlasang baliq solib pişirasan, yoki bo'lsa olma shirinliklar bilan pişirish mumkin, bildingmi? Masalan, ayollar yog'liqni pişiriq pişirishni yaxshi ko'rishadi. Senga o'xshagan betamiz olimchalar esa yog'liqni ish qidirishadi. Mana senlarga ham men yog'liqni tajriba bo'lib qoldim. Ko'rdingmi, bir bo'laga kesilgan, meni nasibamni yeb qo'ymagan yana. Tushundingmi? Tavba qildim, aql farosatingdan o'rgildim. Yana meni tegishim yeb qo'yma, yaramas. Sen orzuing bormi? Qanaqa orzu? Hayotda nimani orzu qilasan? Birdan bir orzuim palto olish. Shu ham orzu bo'pti-yu. Hadimay qish, meni kiyadigan kiyimim yo'q. Bultur bitta kurtkada o'tkazdim qishni. Boshim kasaldan chiqmadi. Nima otam palto berish olmaydimi? Olib berishadi. Dadam nafaqa to'laydilar, oyim bir tiyin ham bermaydilar. Yosh bolaga pul kerak emas deydilar. Tushunmaydilar-da. Ularga tushuntirish ham foydasi yo'q. Xullas, nima ham qila olardim. Qaysi bo'ldur? Ha, modelyer deng. Yaxshimisiz? Dondiramiz? Ko'ylakmi? Ha, albatta kerak. Yo'q, uyda iloji bo'lmaydi. Yo'q. Nima deyapsiz? Umrida ateliyaga borgan emas. Juda uyatchan. Ha. Shunday. Teatrga? Bilet olib berishadimi? Orqamizda o'tirasiz. 21-chi kursida. Yashirincha harakat qilasiz-da. Xo'sh, bilasizmi, menga sizning g'oyangiz juda yoqdi. Qabul qilaman uni. Chorshanba kuni tuzatamiz. Ha. Teatrda ko'rishguncha. Qabog'dan quyon qildik. Bundan buyog'i yana zo'rlaymiz bor. Qanaqa desang, endi uylarni o'marmaymiz. O'yinchoqlar magazinidan zo'r yo'q. Bugun kechasi Dankinni qo'g'irchoqlar do'konini uramiz. Naqd pullarni olib, soxta pasport sotib olamiz-da, Rioga jo'nab boramiz. Garik kelamiz. Ovozingni o'chirasanmi yo'qmi?